o'ninchi xato biznes reja yozmaslik ko'pchilik boshlang'ich tadbirkorlar o'z g'oyalarini tatbiq qilish uchun birdan jangga kirishib ketadilar haqiqiy tadbirkorlar harakat qiluvchi odamlar chunki tadbirkor so'zi tadbir chora tadbir tadbir, tadbirlar ko'rish nimadir qilish degan ma'nolarni bildiradi u aqlli kitoblar o'qimoq turli konferensiyalarda qatnashmoq o'rganmoq yoki o'ylab chiqmoq degan so'zlardan kelib chiqmagan tadbirkor harakat qiladi tadbir yaratadi men bunday yondashuvga to'liq qo'shilaman faqat bitta qo'shimcha bilan biznes boshlashdan oldin bir necha kun yoki hafta sarflab undan ko'p emas o'zingiz uchun biznes reja yozing men ozgina vaqtimni biznes reja yozishga sarflaganimda ulkan hajmda vaqtim va pulimni tejab qolgan bo'lar edim hozir birinchi korxonalarim haqida o'ylasam ular qanday qilib boshidanoq yopilib ketmagan ekan deb o'ylab qolaman axir ularni ochayotganda menda biznes rejaning hatto eng oddiysi ham bo'lmagan men ozgina vaqtimni biznes reja yozishga sarflaganimda ulkan hajmda vaqtim va pulimni tejab qolgan bo'lar edim endi tushunib yetdimki biznes ochilishi bilan unda muammolarga duch kelishdan ko'ra boshidan ularni qog'ozga hal qilib qo'yishi mumkin bo'lgan ekan biznes rejaning ahamiyati uning mavjudligida emas balki uning yozilish jarayonida biznes reja yozayotganingizda bo'lajak kompaniyangiz tarkibidagi barcha ishlarni o'ylab chiqasiz biznesingizning taxminiy daromad va xarajatlarini hisoblab chiqasiz santexnika mahsulotlari ulgurji savdosi bo'yicha kompaniya ochganimizda bizga ahamiyatsiz bo'lib ko'ringan kredit foizi to'lovlarini hisobga olmaganimiz esimda o'shanda kichik korxonalar uchun kreditlar hozirgidan ham qimmat edi yana uni olishning o'zi bo'lmasdi xullas foiz stavkasi biz o'ylaganimizdan baland bo'lib chiqdi uni ustiga xarajatlarda foiz to'lovlari boshidanoq umuman hisobga olinmagan edi natijada faoliyat boshida kredit foizlar oylik foydamizning naqd uchdan birini yeb qo'yardi sizni birdan xotirjam qilaman biznes reja yozish juda ham oson ko'pincha biznes reja deganda tadbirkorlar ulkan va ko'p varaqli hujjatni tushunishadi ko'pchilik uni faqat professional konsultantlarga yaxshigina mablag' evaziga yozdirish mumkin deb o'ylaydi qolaversa bu faqat mba yoki iqtisodiy ta'lim olganlarga yoki super biznesenlarga ayon bo'lgan sirli bilim deb biladilar balki uchalasi ham bo'lishi kerakdir sizni birdan xotirjam qilaman qaytaraman biznes reja yozish juda ham oson biznes rejaning ikkita asosiy turi mavjud birinchi turi ichki reja yoki boshqacha nomlash ham mumkin va uni tadbirkor o'zi uchun yozadi bu reja ancha oddiy hamda norasmiy bunday rejaning barcha bo'limlari bir varaqqa sig'adi mening pavelannikov.com saytimga kirib bunday biznes rejaning shablonini yuklab olishingiz mumkin unda qanday bo'limlar bo'lishi kerakligini qisqacha aytib beraman tuzilgan biznesdan maqsad u sizga nima uchun kerak zararsizlik nuqtasi kompaniyaning doimiy xarajatlari kompaniyaning o'zgaruvchan xarajatlari taxminan oylik savdo hajmi foyda normasi oylik sof foyda shu oddiy bir varaqli rejani yozish paytida bo'lajak biznesingizni va uning maqsadini tushunib yetasiz bundan tashqari agar bu biznesda sheriklaringiz bo'lsa rejani birga yozish paytida biznesning asosiy muammolari borasidagi kelishmovchiliklarni ular yuzaga kelishidan oldin hal qilishga imkoningiz bo'ladi balki har oy qancha foyda sizni qoniqtirishi bo'yicha sherigingiz bilan fikringiz bir joydan chiqmas buni keyin kompaniya faoliyati davomida bilib qolgandan ko'ra hozirdan aniqlab olgan yaxshiroq biznes reja yozishda ko'pchilik unutib qo'yadigan eng muhim narsani hal qilib olish lozim biz biznesni muvaffaqiyatli deb topib umuman ortga qaytmaydigan yoki muvaffaqiyatsiz deb uni yopib yuboradigan nuqta qayerda ekanligi haqida gap ketgap misol uchun shunday aniq ko'rsatkichlar bo'lishi mumkin agar bir yil ichida zararsizlik nuqtasidan o'tmasam kompaniyani yopaman agar kompaniya 2 yildan keyin oyiga 200 yuz ming rubl foyda keltirmasa uni yopaman yoki sotaman ikkinchi turi uni ommaviy deb nomlaymiz tashqi investorlar va bankirlar uchun tuziladi siz biznesingiz uchun pulni tashqaridan jismoniy shaxs sarmoyasi yoki bank kreditlari ko'rinishida jalb qilmoqchi bo'lsangiz unda bunday rejasiz ishingiz bitmaydi bu rasmiy va anchagina katta hujjat bo'lib bozor raqobatchilar kamida uch yillik pul oqimlari haqida ma'lumotlar kiritilgan bo'lib ko'plab bo'limlarga ega bo'ladi bunday reja odatda word yoki powerpoint formatida tayyorlanadi va grafiklar jadvallar diagrammalar bilan bezatiladi shu reja asosida sizning bo'lajak sarmoyadorlaringiz biznesning istiqbollari borasida qaror qabul qiladilar va sizga pul berish yoki bermaslikni o'ylab ko'radilar biznes rejaning bu turida ichki biznes rejada shart bo'lmagan bo'limlar mavjud ya'ni kompaniya faoliyati yuritayotgan bozor tarifi soha rivoj istiqbollari raqobatchilar oldindagi uch üç yil uchun pul mablag'lari harakati kompaniya asoschilari haqida ma'lumot ichki biznes rejaning bu rejadan asosiy farqi shundaki ichki biznes rejada chetdagi sarmoyadorlarga zarur bo'lgan ma'lumotlarni sizning yodingizda bo'ladi xolos va uni qog'ozga tushirishga aslo hojat yo'q sizning bozoringizda asosiy ishtirokchilar raqobatchilar yetkazib beruvchilar kimligi keyingi uch yildagi rivojlanish istiqbollari va shu kabi siz besh qo'lda biladigan tafsilotlarni aynan ularga tushuntirib berish kerak hamda bu ikki biznes rejaning eng asosiy farqi ikkisining maqsadi bu butunlay boshqacha birinchi reja faqat o'zingiz uchun uni yozish bilan sizga kerakli barcha daromad va xarajat bo'yicha ko'rsatkichlarni kompaniya qachon foydaga chiqishini bu foyda qancha bo'lishini umuman kompaniya qachon bozorga barqarorlikka erishishini o'zingiz uchun bilib olishingiz kerak mening eng yaxshi biznes rejalarim men axlat qutisiga tashlab yuborgan rejalarimdir ko'pincha biznes rejalar hech bo'lmasa siz ochmoqchi bo'lgan biznes uni yozish paytida umuman yuritishga yaroqsiz ekanini tushunib yetishingiz uchun kerak yoki u yerda siz xohlagan foyda hech qachon bo'lmasligini tushunib yetishingiz uchun zarur o'shanda bemalol vijdoningiz qiynalmasdan uni axlat qutisiga tashlab barbod bo'lishi muqarrar biznesga qo'l urmasdan ko'p miqdorda vaqt pul va quvvatingizni tejab qolasiz men axlat qutiga tashlab yuborgan eng so'nggi biznes rejalarimdan biri rossiya hududidagi bir kichik shaharchada fast foodlar tizimini yaratish bo'yicha hujjat edi ayni vaqtda bozorda bor yo'g'i bir nechta bunday joylar mavjudligi va katta hajmdagi talab qondirilmayotganligini tufayli u yerni yaxshi biladigan mahalliy bir sherigim tez ovqatlanish shaxobchalariga pul tikishni menga taklif qildi bozorni o'rganish va biznes reja yozishga bir biz ikkimiz ikki hafta vaqt sarfladik fast fud do'koni muvaffaqiyat siri nimada u joylashgan joy joy va yana joy biz shaharda bo'lajak mijozlar oqimi nuqtai nazaridan eng yaxshi uchta joyni tanladik ikkitasi shaharning markaziy ko'chasi va boshqasi shaharning eng katta savdo majmuasidagi restoranlar bo'limida edi ish va dam olish kunlari shu yerdan o'tadigan odamlarni hisoblaydigan kompaniyani yolladik biz biznes rejada o'zimiz uchun olgan asosiy ko'rsatkichlar quyidagilar bo'ldi tashrif buyuruvchilar soni shu yerdan o'tuvchilarning necha foizi xarid qilishi ijara narxi ish haqi mahsulotlarga xarajatlar o'rtacha chek narxi xullas biznes reja ikki xil natijada bo'lishini ko'rsatdi ijobiy va o'rtacha hatto pozitiv natijada ham har bir do'kondan keladigan sof foyda men qo'yilmalarimni xavf ostiga qo'yishimga arzimaydigan minimal foydadan ham kichik edi natijada men uchun qoniqarli daromad keltirmasligini bilib bu biznesga kirmaslikka qaror qildim agar biznes reja tuzmasdan bu biznesga pul tikkanimda biznes faoliyat yuritardi ammo meni daromad tomonidan qoniqtirmagan bo'lar edi hatto kelajakda barcha jarayonlar aniq ishlab biznes o'rtacha chek narxi va mijozlar soni bo'yicha maksimal rentabellikka erishganda ham bu biznes aytarli foyda keltirmagan bo'lar edi keyin esa men biznesga yetarli e'tibor bermayotgan sherikka aylanardim ketkazgan pulim va vaqtim tufayli esa uni tashlab ham keta olmasdim siz uchun biznes rejadagi ko'rsatkichlardan eng muhimi shaxsan siz dividend sifatida oladigan daromad hajmi bo'ladi ikkinchi biznes rejaning maqsadi g'oyangizni tashqi sarmoyadorlarga sotishdir buning uchun g'oyangiz va uning yorqin kelajagini chiroyli qilib birlashtirish kerak umuman olganda bunday biznes rejani yozib beradigan kompaniyalar ham bor lekin men uni o'zingiz yozishingizni maslahat beraman buni qanday qilish to'g'risida ma'lumotlar internetda tiqilib yotibdi yana biznes reja yozish bo'yicha ko'p sonli kitoblardan biri ham sotib olishingiz mumkin masalan biznes reja yozishga ilk qadam biznes plan для chaynikov kitobini oling uning ichidan ko'plab foydali ma'lumotlar olish mumkin siz uchun biznes rejadagi ko'rsatkichlardan eng muhimi shaxsan siz biznes barqaror daromadga chiqqach har oy kvartal va yilda dividend sifatida oladigan daromadlaringiz hajmi bo'ladi o'sha raqamlarga qarab quyidagi savollarga javob bering men kompaniyamda olishni xohlagan moddiy foyda shumi mana shu pul evaziga men kompaniyaga egalik qilish bilan birga keladigan xavf xatar va javobgarlikni bo'ynimga olishga tayyormanmi biznes reja tuzish vaqtida biznesingizga ta'sir qiladigan barcha ichki va tashqi ta'sirlarni inobatga ololmaysiz biznes rejadagi asosiy masala bu biznesning o'zi emas sizning bu loyihadagi shaxsiy manfaatlaringizdir biznes rejani yozib bo'lgach siz bu biznes hayotimda olishni istagan moddiy natijani beradimi degan savolga javob olishingiz lozim masalan hozirda men faqat o'zim belgilagan raqamlardan kam bo'lmagan miqdorda daromad keltiruvchi yangi imkoniyatlarni ko'rib chiqaman xolos ko'pincha biznes ochilgach u belgilangan muddatda foyda keltirmasligi siz o'ylaganday birdan muvaffaqiyatga erishmasligi yoki umuman omadsizlikka uchrashi mumkin siz bu vaziyat sizning aybingiz emasligini tushunib yetishingiz kerak biznes reja tuzish vaqtida biznesingizga ta'sir qiladigan barcha ichki va tashqi ta'sirlarni inobatga ololmaysiz shunchaki dunyo shunday yaratilgan hech narsa birdaniga bo'lmaydi va omad ham kompaniya ochilgandanoq kulib boqavermaydi shunchaki oling va bajaring qisqa qisqa oraliq maqsadlar va vazifalarni bajarib oliy maqsad sari intiling asosiysi ishni boshlash hamda to'xtamaslik ko'pchilik biznesni rejalashtirishni yoqtirmaydilar chunki bu ularni o'zini chegaralash yoki mas'uliyat bo'yniga olishga majbur qiladi axir biznes reja yozib bo'lingach raqamlar va muddatlar paydo bo'ladi biz esa aniq maqsad va vazifalar qo'yib o'zimizni chegaralagimiz kelmaydi hech qanday rejasiz o'zimiz va kompaniya uchun vazifalar qo'ymasdan qandaydir mo'jiza tufayli natijaga erishamiz deb umid qilamiz biznes reja hatto eng ijodkorona asosda ko'plab nomoddiy omillar yotgan bizneslar uchun ham zarur foyda olish uchun kompaniya qurar ekansiz barcha nomoddiy omillar ish so'ngida raqamlar va o'lchanadigan ko'rsatkichlarga borib birlashadi biznes loyihaga sho'ng'ishdan oldin vaqt topib albatta biznes reja tuzing ishontirib aytamanki unga ketkazgan vaqtingiz bir necha barobar qilib o'zini oqlaydi mening eng yaxshi biznes rejalarim men axlat qutiga otganlarimdir bular agar men biror biznesni boshlasam juda kam pul topishim va sarflagan barcha vaqtim va pulimni yo'qotishimni ko'rsatib bergan hujjatlardir bu biznes rejalar meni oylab hatto yillab samarasiz mehnatdan asrab qolgan juda ko'p vaqtim va quvvatimni saqlab qolgan men ularni juda ham yaxshi ko'raman va doim yodimda saqlayman harakatlar uchun ko'rsatmalar har qanday biznesni boshlashdan oldin bir varoq biznes reja tuzib oling biznes rejani o'zingiz yozing biznes rejadagi asosiy ko'rsatkich har oy yoki yilda kompaniya egasi sifatida siz oladigan sof daromad hajmidir har oy yoki yilda biznes rejada ko'rsatilgan daromad evaziga siz tavakkal qilib o'sha biznesga pul tikishga tayyorligingizga ishonch hosil qiling biznes rejadagi o'zini o'zi uzu qoplash va zararsizlik nuqtasiga chiqish muddatini uzaytiring ikki barobarga uzaytiring